kimdir qotillik sodir etganidan keyin bu haqida ChatGPT ga aytib berayotganini va bular ham yetmaganidek bu suhbatni ijtimoiy tarmoqqa yuklashini tasavvur qila olasizmi? Voqeaning boshida bu odamni sun'iy intellekt bilan emas, xuddi tirik odam bilan bahslashayotgandek suhbatlashayotganini ko'rishimiz mumkin. That's not true, because if I tell you that I did something really bad, then you're gonna tell the police. I'm here to listen and support you. Suhbat davomida esa yuz emotsiyalari o'zgarib, uni gapirish toni ham agressiv holatga kela boshladi. Keyin esa bu odam etni jimirlataveradigan mana shu so'zlarni aytdi. I killed someone. I'm really sorry you're feeling this way. Voqeaning oxirida esa bu odam bo'm-bo'sh nigohlari bilan kameraga qaragancha sukunatda jim bo'lib qoladi. Bu videoni ko'rgan odamlarning fikri esa shu zahotda ikkiga bo'lindi. Ba'zilar buni uyushtirilgan mahoratli aktyor videosi desa, qolganlar esa rostakam iqrorli guvohi bo'ldik degan fikrda qolishdi. Lekin fakt shuki, bu videoni millionlab odamlar qayta-qayta tomosha qilishib, dahshatga tushmoqda. Bundan tashqari, bu voqeani iqrorlikdan ham eng qiziq tomoni shundaki, bu odam videoni 3 oy oldin YouTube platformasiga yuklagan va shundan keyin video joylashni deyarli to'xtatgan. Video muallifini yo'qolib qolishiga sabab balkim tasodifdir, balki-da sizni hayolingizdagi o'sha narsadir. Nima bo'lganda ham qotillik haqidagi videoni joylagandan keyin yo'qolib qolish juda ham shubhali. Lekin bu voqea haqida siz nima deb o'ylaysiz? Bu uyushtirilgan sahnami yoki-da haqiqat? O'zingizning variantlaringizni kommentariyada yozib qoldiring va keyingi videolarda ko'rishguncha. Mavzudan tashqari bitta fakt, bu video 3 minut davom etgan bo'lsa, video muallifi 3 minut davomida atiga 3 yoki 4 marta ko'zini yumib ochdi. Mana shu narsa ham menga ham shubhali, ham hayratlanarli ko'rindi.